Qoştepa kanalı Afganistonga har yili o'rtacha 500 million dollar foyda keltirishi mumkin. Qoştepa va uning barcha yordamchi kanallari qurib bitkazilgach, Afganistonga yillik 470-550 million dollar daromad olib kelishi kutilmoqda. Mutaxassislar ushbu kanal qurilishi tugallanishi bilan Afg'oniston bug'doy yetishtirish bo'yicha o'z-o'zini ta'minlashga erishishi, mamlakat iqtisodiyotida sezilarli yutuqlarga erishishini aytdi. Ammo Afg'onistonning bu foydasi O'zbekistonga katta ziyon keltirishi mumkin. Taliban qancha suv yo'qotilishini hisobga olmayapti. Xorijiy ekspert Qo'shtepa kanali qurilishi haqida shunday deydi. Tabiat resurslari va iqtisodiyot bo'yicha xalqaro mutaxassisning ma'lum qilishicha, Afg'onistonda qurilayotgan Qo'shtepa kanaliga Amudaryo suvining 20% jalb etiladi. Bu esa O'zbekistonning ayrim hududlarida suv tanqisligi darajasini oshirib, qishloq xo'jaligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Nima bo'lganda ham bunda O'zbekiston aziyat chekishi aniq, deydi u. O'zi shundoq ham qurib borayotgan Orol dengizi esa suv tanqisligidan qurishni jadallashtirib yuboradi. Bu esa tabiiyki O'zbekistonda qimmatchilikni oshirib yuborishi mumkin. O'zbekistondagi suv tanqisligi vaholanki Turkmanistonga ham ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Shunday ekan, Turkmaniston ham Afg'onistonni suvdan oqilona foydalanishga chaqirmoqda. Turkmaniston hukumati Afg'onistonni xalqaro huquq normalaridan kelib chiqqan holda transchegaraviy daryolar va boshqa suv havzalari resurslaridan oqilona foydalanishga chaqirdi. Bu haqda Afg'oniston sanoat va savdo vaziri vazifasini bajaruvchi Nuriddin Aziziy boshchiligidagi hukumat delegatsiyasining Turkmanistonga tashrifi chog'ida ham ma'lum qilindi. Real ehtiyojlarni hisobga olgan holda transchegaraviy daryolardan ilmiy asoslangan holda suv olish, transchegaraviy daryolarda qurayotgan gidrotexnik inshootlarni yuqori malakali kadrlar bilan ta'minlash, transchegaraviy daryolar bo'yicha joylashgan barcha davlatlarning manfaatlarini so'zsiz hurmat qilish. Turkmaniston Tashqi ishlar vazirligi bayonotida Afg'oniston tomonidan Amudaryo va unda qurilayotgan Qo'shtepa kanal haqida so'z yuritilmagan. Biroq bu gap haqida ketayotgani aniq. Aynan Qo'shtepa kanaldan oqilona foydalanishga chaqirilgan. Hozir Turkmaniston, O'zbekiston va Tojikiston o'rtasida Amudaryodan suv olishni taqsimlash bo'yicha kelishuv mavjud, ammo Afg'oniston unga qo'shilmagan. Kuzatuvchilar Qo'shtepa kanali qurilishi tufayli bu mamlakatlarda suv yetarli bo'lmay qolishdan xavotirda. Shu bilan birga ekspertlar kanal ishga tushirilgach, Afg'onistonni xalqaro shartnomalarga qo'shilishiga umid bildirishmoqda.